Essential Grammar in Use, a self-study, reference, and practice book for elementary students of English. What's up, everybody? Hamaga assalomu alaykum. Yangi videoga xush kelibsizlar. Ko'pchilik mendan mamnaqa kitob haqida qanaqa fikrdasiz? Misol uchun Murphy yaxshi kitob, men ingliz tilini o'rgansa bo'ladimi, tavsiya qilasizmi? Yoki Booknome yaxshi kitobmi? Shunaqa savollar bilan ko'p murojaat qilib qo'yasizlar, ya'ni o'quvchilar ko'p so'rayapti. O'shaning uchun har xil ingliz tilini o'rganish uchun mo'ljallangan kitoblar haqida videolar chiqarishga qaror qildim. Ya'ni o'sha kitoblarni plus minus tomoni nima, o'zimni shaxsiy fikrimdan kelib chiqqan holda sizlarga aytaman. Bugungi birinchi kitobimiz Murphy kitobi bo'ladi. Menimcha bu kitob hamma ingliz tili o'quvchilari ham, o'qituvchilari ham juda ham yaxshi biladi. Menimcha ko'pchilikni uyida bor. Bugun mana mana shu kitobda ichidagi mashqlar, mana mana shu hamma narsa haqida gapiraman. Bu kitob orqali ingliz tilini o'rgana olasizmi, yo'qmi? Plus tomoni, minus tomoni, mana shu hammasi haqida o'zimni shaxsiy fikrimni aytaman. Fikrlarimni prosta aytmayman, ularni nimadan kelib chiqib gapirayotganimni ham aytaman. Menimcha bugungi video Murphy kitobidan dars o'tish yaxshi ko'radigan va Murphy kitobidan ingliz tilini o'rganish yaxshi ko'radigan o'quvchilarga uncha yoqmasa kerak. Nu lekin ko'ramiz. Men bu yerda o'zimni shaxsiy fikrimni bildiraman. Agar kitobinglar bo'ladigan bo'lsa, bugun Murphy kitobini absurdat qilamiz. Tayyor bo'lsanglar, boshladik. Videoni boshlashdan oldin bitta narsani aytib o'tmoqchiman. O'zi ingliz tilini o'rganish uchun yomon kitob yo'q. Ya'ni men misol uchun qaysidir kitobni yomonlasam yoki yaxshilasam, bu hech qanaqa nima deydi, siz ingliz tilini o'rganishingizga ta'sir ko'rsatishi kerak emas. Ya'ni men uchun qaysidir kitob yaxshi effekt berdi degani, bu sizga ham u yaxshi effekt beradi degani emas. Qaysidir kitob menga yoqmasa, ya'ni menga yaxshi effekt bermasa, bu sizga ham yaxshi effekt bermaydi degani emas. Bu hammani o'zini nima deydi, o'rganish uslubi bo'ladi. Kimga qaysidir kitob yaxshi effekt beradi, kimgadir qaysidir kitob yomon effekt beradi. Keyin yana bitta narsa, masalan men o'zim ingliz tilini o'rganayotganimda asosiy foydalangan kitoblarimiz o'sha paytda Skultek bo'lardi, Angliski yozik Dilidite degan kitob bo'lardi, Bonk bo'lardi. Asosiy ingliz tilini mana mana shu ikkita kitobdan o'rganganman. Repetitorga borganimda o'sha kitoblardan foydalanar. Hozir bu kitoblarni hech kim ishlatmaydi. Hamma bu kitoblarni yomonlaydi. Eski kitoblar, eski metodika, короче, foydasi yo'q deyishadi. Lekin sizlarga ingliz tilini o'rgatayotgan o'qituvchilar ham yo'q o'sha kitoblardan yoki hozirgi kunda hamma qoralaydigan kitoblardan biz ingliz tilini qanaqadir ma'noda o'rganganmiz. To'g'ri, qanaqadir ma'noda emas, asosiy ingliz tilini shulardan o'rganganmiz. Demak, agar Murphy bilan o'sha Murphy deb ma'zur, Skultek va Bonk orqali ingliz tilini o'rgana oldingmi, hozirgi zamondagi любой kitoblardan ingliz tilini o'rgansa bo'ladi. Просто zamon o'zgargan sari, ya'ni yangi kitoblar chiqyapti, yaxshiroq kitoblar chiqyapti, ingliz tilini o'rganish jarayonini osonlashtiradigan kitoblar chiqyapti. O'shalardan foydalanib o'rganish jarayonimizni tezlashtirish, qiziqarliroq qilish imkoniyatiga egamiz. Lekin qaysidir kitob yomon, qaysidir metodika yomon degan tushuncha yo'q. Просто vaqt o'tgandan keyin qaysidir kitoblar eskiradi, qaysidir metodikalar eskiradi. Xuddi telefonimizga o'xshab, masalan uchun undan 10 yil oldingi ishlatgan telefonimizni hozirgi ishlatadigan telefonlarimiz bilan bir-biriga nima deydi, qanaqadir bahslasha olmaydi, chunki hozirgilar ancha aqllilashgan, ularni qila oladigan ishlari ko'p. Kitoblar ham xuddi shunaqa. O'shaning uchun mana bu videolarim orqali o'zingizga keragini olasizlar, ya'ni mana shaxsiy fikrim deb boyadan beri aytayotganman, ya'ni hech qaysi fikrimni jiddiy qabul qilmaysizlar. Qanaqa ma'noda, o'zingizga keragini olinglar, kerak emasini chetga surib qo'yib, agar sizlarga misol uchun mani fikrlarim to'g'ri kelmasa, aytingiz, nachto misol uchun men sizlarga mana shu kitobni hozir yomonlasam, chunki ko'proq yomonlayman, sababi agar yomonlasam, bu degani bu kitob yomon degani emas, balkim sizga bu kitob mos kelishi mumkin. Hop, yomonlashim haqida o'zi aytib qo'ydim. Bunga hozir men nimaga bu kitobdan qayta o'qituvchi sifatida foydalanmasligimni hammasini tushuntirib beraman. Xo'sh, Murphy kitobidan men oldin foydalanganmanmi? Ha, foydalanganman. Ingliz tilini o'qitish uchun foydalanganmanmi? Da, unga ham foydalanganman. O'zim o'rganish uchun ham praktika qilganmanmi? Da, praktika qilganman. Lekin hozir foydalanamanmi? Yo'q, hozir foydalanmayman. O'quvchilarimga bundan foydalanishni ham maslahat bermayman. Buni sabablari juda ham ko'p. Hozir bir chekkadan bitta-bitta tushuntirib beraman. Unaqa ko'p vaqtingizni olmasdan tushuntirishga harakat qilaman. Xo'p, Murphy kitobidan foydalanishi birinchi plus tomoni bor, yaxshi tomonlari ham bor. Agar siz ingliz tilini grammatikasini o'rganmoqchi bo'lsangiz, ya'ni o'sha nimadek 30-tali testi yetish uchun ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, bu kitob zo'r kitob, ya'ni qizili va ko'ki zo'r kitob, ya'ni o'tirib olib maza qilib grammatikani o'rgansangiz bo'ladi. Lekin bu kitobning minus tomonlari, agar siz ingliz tilida qayta muloqot qilish uchun, misol uchun IELTS topshirish uchun yoki ingliz tilini qayta qiziqib, inglizlar bilan native speakerlar bilan gaplashish uchun o'rganayotgan bo'lsangiz, bu kitob bu asosiy kitobingiz sifatida ishlatishingizni maslahat bermayman, chunki bu kitobda listening, speaking bularni chiqarish uchun yetarlicha mashqlar yo'q. Keyin bu kitobdagi mashqlarni ko'pi qanaqadir o'quvchilarni to'rburchakning ichiga solib qo'yadi, ya'ni korobkaning ichiga solib qo'yadi, o'quvchilarga erkin fikr qilish imkoniyatini bermaydi. Bu nima degani, misol uchun kitobga bitta любой betini ochamiz, masalan
qanaqa mavzu? Was were mavzusi misol uchun. To be'ni o'tgan zamoni. Xo'p, past simple bitta bo'lagi. Xo'p, ma'no tomonida misol uchun bu kitobda o'sha zamonlar haqida o'sha mavzu yaxshilab tushuntirilgan misollar beriladi. Keyin eng ajoyib tomoni ma'no tomonida, ya'ni ikkinchi betida mashqlar bo'ladi. Agar mashqlarga ahamiyat beradigan bo'lsa, Murphy kitobida foydalanilgan mashqlar qanaqa strukturada bo'ladi? Misol uchun, birinchi mashqda 6-7 gap bo'ladi. O'tda misol uchun qanaqadir ham so'z tushib qolgan bo'ladi, ya'ni o'sha o'tirgan mavzuga qarab turib, o'sha so'zlar tanlanadi. O'sha so'zlar tushib qolgan bo'ladi. U so'zlarni biz daraja ko'pincha holatda o'zimiz o'ylab topmaymiz, uni tepada kvadrat ichiga yozib qo'ygan bo'ladi. Shu so'zlarni biz misol uchun prosta to'g'ri joyga qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Murphy kitobida bu qanga mashqlar juda ham ko'p. Xo'p, buni minus tomoni nima? Demak, o'quvchi kitobni olgandan keyin, mana bitta mavzuni tushungandan keyin ingliz tili o'zi qanaqa til? Ingliz tilidan biz erkin foydalanishimiz kerak, muloqot qilishimiz kerak. Murphy kitobi bizga berayotgan mashqlar shunaqangi bo'yaptiki, biz uni olamiz. Ichida mashq bor, mashqni qilayotganimizda daje bitta so'zni ham o'zimizni miyamizdan chiqarmaymiz. Ya'ni bizga hamma narsani aniq qilib qo'yib qo'ygan, biz prosta uni to'g'ri joyiga qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xuddi kakano mozaika o'yini bo'lardi, ya'ni rasmlarni bo'linib ketganini to'g'ri joyiga qo'yib chiqish. Bu narsa menimcha ingliz tilini o'rganayotgan o'quvchilarga juda ham katta ta'sir qiladi. Ko'pchilik o'quvchilar misol uchun ingliz tilini yaxshi tushunaman, lekin gapira olmayman deyishining sababi ham mana mana shunaqangi mashqlardan ko'p shug'ullangani. Sababi ingliz tilini o'rganayotgan o'quvchi bitta mavzuni o'rgandim, o'sha mavzu haqida gapirib, o'sha mavzu haqida yozib, o'sha mavzuni kak o'zi noldan boshlab mashqlarini misol uchun mashq, mamlaqa mashq qilmasdan o'zidan fikr chiqarish kerak. Bu kitob bizga unaqa ingliz tilida fikrlash imkoniyatini bermaydi. Ya'ni misol uchun keyingi mashqqa qaraymiz-da, keyingi boshqa mashq bo'ladigan bo'lsa, misol uchun zamon o'rgatdi, present continuous zamonni o'rgatdi yoki past simple zamonni o'rgatdi. O'tda fe'lni tuzlanishi bor, misol uchun past simpleda fe'lni o'tgan zamondagi shaklidan foydalanamiz. Mashqda shunaqa bo'ladiki, gap beradi, gap borasida o'sha fe'limiz tushib qolgan, yonida qovus ichida o'sha fe'lni berib qo'ygan bo'ladi. Gap inkor, oddiy yoki so'roqligiga qarab turib, fe'lni to'g'ri shaklini yozib chiqishimiz kerak. Daje bu yerda biz fe'lni o'zimizdan kelib chiqib ham tuzayotganimiz yo'q. Prosta bor fe'lni mana bu yerda bizga ko'rsatib qo'ygan, o'sha aniq nima javob bo'lishi bizga berib qo'yilgan. Biz faqat uni o'sha yonidagi qo'shimcha ma'lumotlarga qarab turib, to'g'ri shaklini yozib chiqishimiz kerak. Boya aytganimdek, bu orqali biz o'zimizni ingliz tilida erkin fikr qilmaymiz, ya'ni ingliz tilida qanaqadir ma'lumotni miyamizdan chiqarmaymiz. Uni o'rniga masalan ingliz tilini o'rganayotgan o'quvchilarga beriladigan mashqlar qanaqa bo'lishi kerak? Uni o'rniga ingliz tilida misol uchun qanaqadir savol bersin-da, javobini to'liq o'quvchi o'zi yozsin. Ya'ni hamma javob miyasidan chiqsin. Ya'ni javob yarmidan ko'pini yozib qo'yib, o'tta bitta dona so'z tushib qoladigan bo'lsa, u bizni erkin muloqot qilayotgan hisoblamaymiz, ya'ni o'zimizdan fikrimizdan chiqarib berayotgan bo'lmaymiz. Lekin mana bitta misol uchun mavzu tushuntirilsa, misol uchun o'qituvchi tomonidan dars o'tildi, ingliz tilida qanaqadir mavzu tushuntirildi. Endi o'quvchi o'shani praktika qilayotganda, mashq qilayotganda, tayyor mashqda so'zlarni joyma-joy joylarni almashtirib, mana shunaqa qo'yib chiqqandan ko'ra, ilib mana qani savollar berilgan bo'ladi, bu yo tomonda javoblar bo'ladi, biz prosta chizib chiqishimiz kerak. Bu yerda ham misol uchun o'quvchi prosta mozaika qilyapti. Undan ko'ra o'sha javoblarni biz o'zimizdan chiqarib, sudasha xato qilib chiqaradigan bo'lsa ham, ingliz tilida o'zimizni fikrimizni ifodalashni o'rganayotgan bo'lamiz. Til o'rganish menimcha hozirgi kunda, ya'ni oldinda o'sha DTMga tayyorlanayotganda boya aytganimdek, bu kitobdan foydalanib bemalol testga tayyorlansa bo'lardi, lekin IELTS speaking imtihonini topshirishimiz uchun biz ingliz tilida yaxshi tinuv fikrlay oladigan, o'zimizni fikrlarimizni ifodalab bera oladigan, o'zimizni fikrlarimizni gapirib tushunarli, ya'ni native speakerlarga tushunarli degan tilda tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Bu kitoblarda bunaqa mashqlar yo'q. Undan ko'ra misol uchun to'g'ri Murphy'dan qanaqadir ma'noda darsda foydalansa bo'ladi, lekin mashqlari o'quvchiga o'sha erkin fikrlash imkoniyatini bermaydi. O'shaning uchun mashqlaridan foydalanmaslikni maslahat beraman. O'zim umuman bu kitobdan foydalanmayman. Shaxsiy fikrim, bunday o'ylab qaraydigan bo'lsa, TESOL sertifikatim ham bor, metodikalar haqida o'rganganman. O'quvchilarga til o'rgatayotganda asosiy qilish kerak bo'lgan narsa, misol uchun o'zi engage, study activate degan struktura bo'yicha dars o'tiladi. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilik biladi bu narsani. Ya'ni birinchi dars boshlanganda o'quvchini o'sha qizdirib olish, warm up qilinadi. Misol uchun o'tirmoqchi bo'lgan, misol uchun aytaylik, bugungi mavzuyimiz present simple mavzusi, misol uchun present simpledan qachon foydalanamiz? Odatlarimiz haqida gapirganimizda, har kuni qiladigan ishlarimiz haqida gapirganimizda, kunlik rutinalarimiz haqida gapirganimizda present simpledan foydalanamiz. Dars strukturasi shunaqangi bo'lishi kerakki, misol uchun aytaylik, birinchi 10 minutda o'quvchilarga prosta har kungi odatlari haqida savol berib, boshqa u mavzu haqida hali gapiramiz, o'quvchi bilmaydi, shu biz present simple o'tmoqchi o'shalar haqida gap savollar berib, ozgina warm up qilib, xato qilsa ham mayli. Shu jarayonda o'qituvchi kak o'quvchidan nimalar bilishini o'zi uchun note taking qilib bilib olishi kerak. Undan keyin misol uchun study, ya'ni shu o'rganadigan jarayonida misol uchun 10 minut warm up bo'lsa, keyin 30 minut study jarayoni bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda o'quvchiga misol uchun
warm upda o'qituvchi o'zi uchun noutlar olgan, o'quvchi nimani biladi, nimada xato qilyapti, qanaqa kamchiliklari bor, o'sha narsalarni to'ldirib o'rgatib, keyin activate, misol uchun o'rgangan bilimini o'sha praktika qilish imkoniyatini berganda, mana bunaqa mashq berib qo'ymasdan, undan ko'ra o'sha debat yoki qanaqadir savol-javoblar qilib turib, yoki role playlar qilib turib, o'quvchilarga o'zi ingliz tilida fikrlab, o'zi qanaqadir ma'lumotni o'zidan chiqarishi o'sha imkoniyatini yaratib beradigan bo'lsa, ancha effektivniroq bo'ladi. Bunaqa strukturada dars berish to'g'ri, boshda ozgina o'quvchilarga qiyin bo'ladi, lekin o'quvchilar juda ham tez speakingni chiqaradi, juda ham tez misol uchun ingliz tilida fikrlashni o'rganadi. Ingliz tilida fikrlash bu juda ham muhim narsalardan bittasi hisoblanadi. Qancha tez ingliz tilida fikrlashni o'quvchi o'rgansa, shuncha ingliz tilini o'rganish jarayoni tezlashadi. Bu qanaqa til bo'lishidan qat'iy nazar. O'shancha bizda strukturada misol uchun bizda ko'p o'quv markazlarida o'qituvchilar qanaqa dars o'tadi? Xonaga kiradi, warm up qilmaydi, doskaga bugun sizlar bilan present simple yoki present continuous zamonini o'tamiz, davay bolalar yozadi. Demak, present simple qonun qoidalarini tushuntiradi, doim qiladigan ishimizni, odatlarimizni, faktlar, shunaqa hammasini tushuntiradi, keyin strukturalar beradi. O'quvchilar hali qiziqib olmagan, o'sha primoy o'sha study partga sakrab ketadi. Study part ham o'sha army method, ya'ni o'sha grammar translation metodika asosida o'tiladi. И hech qanaqa misol uchun o'qituvchi, ya'ni u grammar translation qanaqa o'qituvchi doskaga yozib beradi, o'quvchi u narsani ko'chirib, o'sha narsani qonun qoidalar bilan tushunishga harakat qiladi. Keyin o'shanga qarab turib, doim gap tuzamiz, bunaqa mashqlar qilamiz deydi. Bu yerda ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, o'quvchi nima qilyapti? Traditsionniy darslarda, ya'ni eski dars metodikalarida o'quvchi ingliz tilini qanaqa o'rganyapti? O'qituvchi kiradi, o'quvchi umuman erkin fikrlash imkoniyatiga ega emas, hech qanaqa qadam qo'ymaydi, ozgina qiziqib olmaydi mavzu bilan. O'qituvchi darcha bilmaydi, o'quvchi mavzu haqida tushunchaga egami yo'qmi? Просто o'qituvchi taxmin qiladi. Mana shu mavzuni o'quvchilarga o'rgatishim kerak, demak hammasini ular o'rganishi kerak. O'quvchini даже bunda analiz qilishga ham vaqti bo'lmaydi. Keyin o'quvchilarga o'sha hamma narsa ko'rsatib qo'yilgan, mana bunaqa gap tuzasa, mana bunaqa mashq qilasa, o'quvchi dars jarayonida просто kubik rubikni yig'ib o'tirgandek o'tiradi. Undan ko'ra o'sha boy aytgandek kirib, birinchi warm up qilib turib, xolisa foydalansin Murphy'dan, kerakli narsalar bor ichida. Qanaqadir ma'noda misol uchun foydali ichidagi misol uchun qonun qoidalar yoki gaplardan foydalansa bo'ladi dars tushuntirish uchun. Lekin birinchi warm up qilib turib, misol uchun keyin ketidan kerakli narsalarni tushuntirib, ya'ni shu warm up orqali o'qituvchi o'quvchi nimani biladi, nimani bilmaydi, qanaqa narsasi misol uchun qanaqa kamchiliklari bor, nimalarni yaxshi tushunadi, masalan ham analiz qilib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'shandan kelib chiqib turib, o'qituvchi o'quvchiga keyin tushuntirish jarayonini ozgina o'zgartirib tushuntirsa bo'ladi, ya'ni o'quvchiga mos keladigan uslubda tushuntirsa bo'ladi. Ana undan keyin o'sha mashq qilayotganda o'sha debat, role play, mana shunaqa qanaqadir savol-javoblar, ushbu qilib turib praktika qildiradigan bo'lsa, o'quvchilar o'zini fikrini o'zi noldan boshlab ifodalashni o'rganishni boshlaydi, ya'ni o'zini fikrini ko'rsatib berishni praktika qiladi. Bu bo'li effektivniroq metodika hisoblanadi. Bu mening shaxsiy fikrim bo'yicha. Murphy kitobida umuman bunaqa qilish imkoniyati yo'q. Murphy kitobida hamma narsa o'sha belgilab qo'yilgan, o'quvchi alohida o'zi fikrlamaydi, boy aytganimdek, shunchaki mozaikani yig'ib-yig'ib, qanaqadir ham hech qachon hayotda foydalana olmaydigan bilimini miyasiga yig'adi, faqat u bilimdan foydalanadi, qachonki unga kitobda mana shunaqa mashq qilib berilsa. Lekin hayotda bunday kitob qo'yib qo'yib, chetga surib qo'yib, native speaker bilan, ayli man bilan, ayli qanaqadir ham boshqa o'qituvchi bilan, ayli ingliz tilini yaxshi biladigan odam bilan o'tirib, salomlashib, ozgina muloqot qiladigan bo'lsa bo'ldi. Gaplari pauza bilan savol bersa javob bera olmaydi, noto'g'ri zamonlardan foydalanadi, har bitta gapini orasida I'm sorry I don't understand your question deb chumbadan boshqa qamadan mana shunaqa qilib ikkilanib gapira olmay, ingliz tilidan yaxshi foydalana olmaydigan bo'ladi. Oxiri borib nima qiladi? Ingliz tilini yaxshi tushunaman, lekin gapira olmayman, eshitsam tushuna olmayman, grammatikam zo'r, listening'im yaxshi emas, reading'im yaxshi emas, speaking'im yaxshi emas deydi. O'shaning uchun Murphy'dan qo'shimcha sifatida foydalanishni maslahat beraman. Uyda kak misol uchun o'rgangan mashq mavzularingizni kak o'quvchi bo'ladigan bo'lsangiz, Murphy yordamida yaxshilasangiz bo'ladi. Lekin ko'pchilik bizda o'quvchilarda ham bunaqa narsa bor deydi. O'tirib olib ko'p mashq qilsa ingliz tilini o'rganib olmadi bo'ladi, yo'q, unaqa emas. Ingliz tilida qancha ko'p gaplashsanglar, o'shancha o'rganayotgan bo'lasizlar. Mashq ham qilish kerak, speaking ham qilish kerak, writing ham qilish kerak, vocabularyni ham o'rganish kerak, mana shu hammasini listening ham qilish kerak. Hammasini bir xilda olib borishingiz kerak bo'ladi. Mana shaxsiy fikrim shunaqa. Xo'p, mana mana shu Murphy kitobi haqida gapirmoqchi bo'lgan fikrlarim shu edi. Bu yerda ne to'ka Murphy haqida boshqa narsalar haqida ham gapirib tashladim. Sizlar ham o'zingizlar fikrlaringizni menga kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyinchalik boshqa kitoblar, boshqa metodikalar haqida ham obязательно gapiramiz. Vaqtingizni ayamasdan videoni ko'rganingiz uchun rahmat. O'zingizlarning fikrlaringizni yana yozib qoldiringlar. Menimcha fikr almashtiruv bu bizga ancha foydaliroq bo'ladi. O'quvchi sifatida ham yozinglar fikrlaringizni, o'qituvchilar ko'rayotgan bo'lsa o'qituvchi sifatida ham yozinglar. Keyinchalik yana qanaqa kitoblarni obsurdlar qilishimni, qanaqa kitob haqida fikrimni bildirishimni xohlaysizlar, bu haqida ham yozib qoldiringlar. Thanks for watching. That's it for this video. Bu video uchun gapirmoqchi bo'lgan gaplarim shu edi. I'll see you soon.